İslam yıldızı kanalı. Dünyaya mükemmel nigah. Mesela mana taza bilimsizlik gaplarimizdan bittasi, bozorda olib, bozorda sotgan odamni hamma yomon ko'radi. Xonamxo'r deb o'ylaydi. Ha, o'zi savdo shuda, bozordan olib, bozorda sotadi. Naqd pulga ko'pgina olgan narsamiz arzon bo'ladi, o'tirib donalab, kilolab sotadi, bu qimmat bo'ladi. Yoki bitta o'sha dehqon deydi, misol, yo mashina egasi, yo bir hayvon, mol egasi shunday kiradi, puli bor odam, bo'ldi, men olaman, naqd hozir olaman desa, bozorda ushab turgandan ko'ra 200 ming, 300 ming arzon berishi aniqda buni. O'shani oladi, olib kirib, o'sha joyda, jildirmasdan, o'sha qoziqda, o'sha arxonda turgan joyida 7 millionga olgan molimizni 7 million 300 ming, 7.5 millionga har dosi bemalol sotsak bo'ladi. U bir dona zubachka yemasa ham mayli u. Uyga borimmiz, yedirib keyin olib kelib, keyin yolg'on gapirib sotib yurish kerak ekanmish. Nima keragi bo'lmoq?